Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz Turin Politexnika institutidamiz. Olmazor tuman hokimligi, Olmazor tuman xalq ta'lim bo'limi va Registon o'quv markazi hamkorligida amalga oshirilyapti. Juda ham yaxshi narsa, agar kitobni sevib yaxshi o'qiydigan bo'lsangizlar, kitobni oxiriga hayotlaringizdagi eng yaxshi kunlar yozib qo'yilgan. Kitobni boshidan qidirmanglar hayot mazmunini. Kitobni oxirida. Ya'ni o'qimasdan turib kelajakda yaxshi inson bo'lib ketaman deb o'ylasangizlar, xato qilasizlar. Chunki bilimlaring yetmaydi. Ota-onamni puliga, ota-onam pul yetadi deb o'ylaysizlar, xato qilasizlar. 100 ballik sistema bo'ldi. Ana o'shandan 75 balldan oshirgan o'quvchilar ikkinchi bosqichga o'tkazdik. Olmazor tumanidagi 33 ta maktab qatnashdi va unda 2000 dan ortiq o'quvchilarimiz qatnashdi. Birinchi bosqichdan g'olib bo'lgan o'quvchilarimiz ikkinchi bosqichga to'g'ri-to'g'ri o'tdi. Endi ikkinchi bosqichimiz xudo xolasa bugun o'tkazilyapti. Bu nimadan dalolat beradi? Sizlar tengdoshlaringdagi juda ham ko'pchilikning ta'limga bo'lgan e'tibori kamligini bildiradi. Aslida men kutgandim 2000 ta o'quvchidan kamida 150-200 bola chiqishi kerak ikkinchi bosqichga. Bizning planimiz bo'yicha 150-200 bola chiqadigan bo'lsa, undan keyin 3-chi bosqichda ham tashkil qilish niyatimiz bor edi. Bizlar juda ham qiynalsak kerak, 1-chi bosqichda 200-300 ta bola o'tib ketsa, 3-chisiga qanday qilib tanlab olamiz bolalarni deb har xil savollar uyqularim kelmagan, lekin bu meni xayollarim xom xayol bo'lib chiqdi. Bundan men birinchi o'rinda olib qolsam menga nima berasiz degan joyi qiziq hammaga. Men bugun olimpiadaga 2 ta o'quvchim olib keldim. O'quvchilarimiz yuqori ball olishdi, o'zlarini haqqoniy o'sha o'zlarining bilimlari bilan ballarini olishdi. Ikkinchi bosqichda 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rindagi o'quvchimizga mana shu o'tirgan joylaringa talabalik baxtiga muyassar bo'lasizlar, xudo xolasa. Buning uchun harakat qilish kerak bo'ladi. Imkoniyatim boricha apellyatsiyaga o'rin qoldirmaymiz. Qo'shimcha e'tirozlarga o'rin qolmaydi bu yerda. Tushunarlimi? Chunki ham o'zini xohishi, yaxshi ko'rgan fani, biladigan fani belgilab bergan bizga. Maqsad yoshlarimizni, hozir yoshlarimizga bo'lgan ta'limni yana ham chuqurlashtirish va har bir yoshlarimizga imkoniyatim boricha yo'lini yorug' qilishga yordam qilish. Olimpiadada g'olib chiqqan o'quvchilarimizga nima taqdim etiladi degan qiziq savollar ham berildi olimpiada jarayonida. Ichida matematika bor, fizika bor, ingliz tili bor. Har xil fikrlar uyg'onadi, shaffoflik kim garantiya beradi? Men garantiya beraman shaffofligiga, chunki men boshlaganman buni. Tanishish bilish qilib yo boshqa qilib o'rinni sotib unaqa narsa bo'lmaydi. Bilimi bor, harakat qilayotgan o'quvchilarimiz chiqsin, o'rinni olsin va mana shu yerlarda o'qsin. O'zlarini aniq bir yo'llarini topa olish, ularga motivatsiya berish hamda 11 sinf bitiruvchi yoshlarimizni aniq bir yo'nalishda mana bizi Turin Politexnika universiteti, ya'ni Olmazor tuman hokimini imtihonsi sertifikat beriladi, qabul qilinadi ular universitetga to'g'ridan-to'g'ri. Hurmatli o'quvchilar, ta'lim yaxshi narsa, ko'p kitob o'qish kerak, ko'p harakat qilish kerak. Ilm olgan inson hech qachon hayotda kam bo'lmaydi. Mana shu tengdoshlarimiz, o'quvchilarimiz ko'rib xursand bo'ldik juda ham 70 nafar chaqirgandik aslida. Undan ham ko'proq o'quvchilarimiz tashrif buyurdi, qiziqib olimpiadamiz yaxshi o'tdi. O'qishlarga omad, kelgusi ishlarga rivoj tilaymiz. Hammaga rahmat e'tibor uchun. Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz Turin Politexnika institutidamiz. Bugun bu yerda Olmazor tumani xalq ta'limi bo'limi va Registon o'quv markazi birgalikda o'quvchilarga olimpiada o'tkazishyapti. Olimpiada fizika, matematika, ingliz tili fanlaridan bo'lib o'tadi. Olimpiadani bugun final bosqichi shu binoda bo'lib o'tadi. Siz bilan olimpiadani kuzatamiz. Ketdik. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Xush kelibsizlar. Olmazor Turin hokim olimpiadasiga. Bu haqida oldin ham gapirganmiz, hozir ham gapiramiz, qisqagina qilib. Olmazor hokim olimpiadasi bu Olmazor tuman hokimi va Olmazor tuman xalq ta'lim bo'limi hamda Registon o'quv markazi hamkorligi tashkil qilingan yaxshi loyiha bo'ldi bu. Bu O'zbekiston bo'yicha boshqa joylarda bo'layotgan loyiha emas. Bu birinchi marta bu Olmazor tuman tumanida amalga oshirib ko'rilyapti. Agar bu rezultatlarimiz, mehnatlarimiz yaxshi bo'ladigan bo'lsa, buni davomli qilish niyatimiz bor. Davomli qilish niyatimiz bor. Shu bilan birgalikda Olmazor tuman hokim olimpiadasida birinchi bosqich va ikkinchi bosqichli qilib tashkil qilindi. Birinchi bosqichida hamma qatnashdi. To'g'rimi? Bu yerda kelib o'tirgan o'quvchilarimizda aksariyat qismi shu ilmga chanqoq, bilimni yaxshi ko'radigan, kitobni yaxshi ko'radigan o'quvchilar deb o'ylayman. Agar ularni
kitobni yaxshi ko'radigan o'quvchi bo'lmaganda bu yerda o'tirishga imkon bo'lmas menimcha. To'g'rimi? Bu sizlarda boshlang'ich bosqichi bo'lsin, to'xtab qolmasin, keyingi hayotlaringizda ham ta'lim juda ham yaxshi narsa. Agar kitobni sevib yaxshi o'qiydigan bo'lsangizlar, kitobni oxiriga hayotlaringizdagi eng yaxshi kunlar yozib qo'yilgan. Tushunarlimi? Kitobni boshidan qidirmanglar hayot mazmunini. Kitobni oxirida. Ya'ni o'qimasdan turib kelajakda yaxshi inson bo'lib ketaman deb o'ylasanglar, xato qilasizlar. Chunki bilimlaring yetmaydi. To'g'ri, kimdadir do'kon bo'lishi mumkin, kimdadir biznes bo'lishi mumkin ota-onasi endi. Ya hammada har xil hayot, kimlardir biznes bo'ladigan bo'lsa, ota-onamni puliga, ota-onam pul yetadi deb o'ylasanglar xato qilasizlar. Sizlar nima qilishlaring kerak? Sizlar o'sha biznesni bitta do'kon bo'lsa, 10 ta qilishlaring kerak. 10 ta qilish uchun nima kerak bo'ladi? Albatta bilim kerak bo'ladi. Buning uchun ilmni yaxshi o'rganadigan bo'lsak, bu nima degan? Bitta do'konni 10 ta qilib, undan ham katta muvaffaqiyatga erishimiz mumkin bo'ladi. Tushunarlimi? Olimpiadaning birinchi bosqichi 3 ta fanda amalga oshirildi. Matematika, fizika hamda ingliz tili fanlari bo'yicha amalga oshirildi va bunda jami 100 balli sistema bo'ldi. Ha? Bu ham qiyin bo'ldi, chunki Olmazor tumani bo'yicha jami 2000 ta tengdoshlaring qatnashdi. Ya'ni bironta maktab qolmadi, hamma maktabdan borib bizlar imtihonlarni olib keldik. Erinmasdan bordik maktablarga, imtihonlar tashkil qilindi. Qatnashgan o'quvchilarimiz bo'ldi. Hammasi qatnashib, 2000 o'quvchi qatnashdi. O'shandan bor yo'g'i 60 dona o'quvchimiz shu o'tdi. Bu nimadan dalolat beradi? Sizlar tengdoshlaringdagi juda ham ko'pchilikning ta'limga bo'lgan e'tibori kamligini bildiradi. Aslida men kutgandim 2000 ta o'quvchidan kamida 150-200 bola chiqishi kerak ikkinchi bosqichga. Bizni planimiz bo'yicha 150-200 bola chiqadigan bo'lsa, undan keyin 3-chi bosqichda ham tashkil qilish niyatimiz bor edi. Bizlar juda ham qiynalsak kerak, birinchi bosqichda 200-300 ta bola o'tib ketsa, uchinchisiga qanday qilib tanlab olamiz bolalarni deb har xil savollar uyqularim kelmagan, lekin bu meni xayollarim xom xayol bo'lib chiqdi. To'g'risi. O'shaning uchun boriga baraka, bu yog'iga harakat qilasizlar. Bu ikkinchi bosqich va ikkinchi bosqichni tugatadigan bo'ldik, kelishdik hamma bilan birgalikda maslahatlar qilindi. Endi ikkinchi bosqich bu oxirgi bosqich bo'ladi. Bundan men birinchi o'rinda olib qolsam menga nima berasiz degan joyi qiziq hammaga, to'g'rimi? Yana to'g'rimi? Nima beramiz sizlarga birinchi o'rinda olib qolsanglar? Talaba? Grant. Yaxshi, xo'p, qaraylik, ikkinchi bosqich ham ikkinchi bosqichni bugun bo'la xudo olsa, ikkinchi bosqichda muvaffaqiyatli o'tgan birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rin 3 ta o'quvchimizga Olmazor tumani hokimi shunaqa imkoniyat beryapti. Olmazor tumanida joylashgan Turin Politexnika universiteti hozir o'tirgan binoni ko'ryapsizlar. Havas qildinglarmi? Yo, havas qilmadinglarmi? Havas qildinglar, yaxshi, shunaqa joylarda o'qisak, shunaqa joylarda katta-katta yig'ilishlarda o'tirsak qanday mazza qilasizlar, to'g'rimi? Boshqacha maktabdagi partada o'tirgandan ko'ra bu yerda o'tirish sizlar hozir ichlaringiz hissiyot bo'lyaptiki, o'xshash o'tiribsizlarda. To'g'rimi? Bizda ham katta ish amalga oshirib qo'ydik degan maqsadda. Yaxshi, bu o'tirishlar davomli bo'lsin, tugamasin, katta sahnalarga chiqinglar xalq xudo xolasa. Ikkinchi bosqichi, birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rindagi o'quvchimizga mana shu o'tirgan joylaringga talabalik baxtiga muyassar bo'lasizlar xudo xolasa. Buning uchun harakat qilish kerak bo'ladi. Imkoniyatim boricha o'zlaringizga hozir testlar tarqatamiz, sizlarga beramiz testlarimizni. Yaxshilab ishlab, keyin esa natijalarni xudo xolasa 4 kun, 5 kunda e'lon qilamiz. E'lon qilib, kamchiliklar bo'lsa, muammolar bo'lsa, agar sizlar to'g'ri ishlab qo'yib, biz adashgan bo'lsak, u nima deydi? Apellyatsiya deydi. Yoki sizlar hozir biz tuzgan savollardan kamchilik topib qolsanglar, mutaxassislarimiz ham shu yerda hammasini olib kelib qo'yganmiz. Hozirda o'zida kamchilik savollarini to'g'ridan-to'g'ri hal qilib ketaveramiz. Ya'ni apellyatsiyaga o'rin qoldirmaymiz. Tushunarlimi? Agar xato kamchilik bo'lsa, sraz aytamiz, sekingina biz boramiz, to'g'rilaymiz, ko'rsatamiz, joyda to'g'rilab ketaveramiz. Tushunarlimi? Ana o'shanda ishimiz ko'paymaydi, apellyatsiyaga o'rin qolmaydi. Tushundingiz? Hozir ism familiya bo'yicha testlarimiz tarqatamiz sizlarga. Chunki har bir kishiga biz telefon qilib erinmasdan so'rab chiqamiz. Paloncha, pistoncha, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? 3 ta fandan qatnashdingiz, qaysi fandan qatnashasiz deb gaplashib chiqdik, to'g'rimi? Kim bilan gaplasha olmadik? Beadli gaplashdik-a? Chunki hamma o'zining og'zi bilan, "Aka, men ingliz tilini yaxshi ko'raman, ingliz tilini zo'r o'qiyapman, meni ingliz tiliga yozing" degan joylar bo'lgan, hammadan so'raganmiz. Ya'ni qo'shimcha e'tirozlarga o'rin qolmaydi bu yerda. Tushunarlimi? Chunki hamma o'zini xohishi, yaxshi ko'rgan fani, biladigan fani belgilab bergan bizga. Tushunarlimi?
Hozir demak, ism familiya bo'yicha ro'yxat bo'yicha men sizlarga testlar tarqatish boshlaymiz. Undan tashqari xo'p, testlar tayyorlangan. Bu yerda 4 ta fan bo'yicha test, 3 ta fan bo'yicha berilgan. İçide matematika var, fizika var, ingiliz tili var. Tushunarlim? Bunu xalq fikrlar uyg'onadi, shaffoflik kim garantiya beradi? Men garantiya beraman shaffoflikka, chunki men boshlaganman bunu. Buni ichidagi testlar bilan biror kishi tanishamas. Bu yerda men qarindoshlarim ham yo'q. Bormi qarindoshlar? O'quvchim bo'lishim mumkin, o'qitganman bir paytlar. Hozir o'qitmayapman. Xo'p, o'shaning uchun shaffof halol bo'ladi 100%. Tushunarlimi? Bizlarda unaqa testi tanish bilish qilib, boshqa qilib, o'rni sotib unaqa narsa bo'lmaydi. Chunki bilimi bor, harakat qilayotgan o'quvchilarimiz chiqsin, o'rinda olsin va mana shu yerlarda o'qisin. Tushunarlimi? Xo'p, sizlarga omad tilaymiz va sekingina esa testlar tarqatishni boshlaymiz. Xo'p, faqat bu yerda ingliz tili fani bo'yicha standart ketadi, o'zbekcha ruschaga bo'linmaydi. To'g'rimi? Ingliz tili bir xil hammaga. Shunaqami? İngiliz tilida bir, ingliz tilida-ku, rus tilida, o'zbek tilida bo'lmaydi. Faqat matematikaga bitta o'g'lim qizimiz yozdirgan o'quvchimiz, lekin fizikadan yozilganda fizikani ruschasini hech kim aytmagan bizga, bormayotganlar. So'raganmiz, o'zbek tilimi, rus tilimi deb. O'sha vaqtda o'zbek tili deyilgan, to'g'rimi? Matematikada ikkita o'quvchimiz aytgan, menga matematikani ruschasi kerak, ruscha ishlayman degan joylarim bo'lgan. Har birini bizlar hisobga olib, sizlar qaranglar qanaqa ish bo'lgan. Har birlaring uchun bizlar alohida gaplashib chiqamiz erinmasdan. Sizlar buni qadriga yetib, shoshilmasdan yaxshilab ishlaymiz. Tushunarlimi? Bu yerda hamma oldimi? Olmagan qolmadimi? Hamma oldi. Qarlar, matematika bilan fizika bir xil. Matematika fizika bir xil deb tushuntiraman, bir xil bo'ladi. Xo'p, tushunchasi. Ma'lum? Matematika bo'yicha shuni ochadigan bo'lsanglar, matematika fanimizdan 25 ta savol berilgan, test. Matematika fizikadan 25 ta test berilgan. Tushunarlimi? Bu testni ishlaymiz. Tushunarlimi? Yaxshilab ishlaymiz testni. Matematikani ishlayotganlarga agar chornovek kerak bo'lsa, uni ham beramiz. Shuna sekin aytsanglar, chornovek beramiz. Chornovek ishlashlari mumkin bo'la. Matematikada 25 ta testimiz bor. Ha? 25 tani ishlaymiz yaxshilab. Ishlagandan keyin javoblarini o'ziga belgilaymiz. Tushunarlimi? Masalan, birinchi savolimizda A, B, C, D turgan bo'lsa, agar D to'g'ri bo'lsa, D ni yumaloq qilib qo'yasizlar. Tushunarlimi? Bu nima uchun o'ziga? Chunki o'zini olib ketaman ertaga asos dalil bo'lish uchun. Tushunarlimi? Chunki har xil insonlar bor, ertaga men mamlaq yechgandim desa, apellyatsiya bergan vaqtda ham olib kelib ko'rsa, mana o'zingni ishing, o'zingda narsang. Tushunarlimi? Buni olib ketamiz. Tushunarlimi? Undan oldin tepasiga ism familiya imzoni qo'yib qo'yamiz. Tushunarlimi?
ism familiya ve imzo. Tushundingizmi? Ve orqasiga ochadigan bo'lsangiz, oxirida matematika yozma ish degan joyi bor. Matematika yozma ish. Bu yerda 5 ta yozma ish berilgan. Beshalasini ham ishlaymiz, faqat buni daftarga ishlaymiz. Daftarga yozamiz. Baloncha, pistoncha ism familiyani yozamiz va telefon nomerini yozamiz daftarga. Tushunarlimi? İşleyen telefon numaralar bulsun. Bu kez olarak kıynadık çünkü hamma birikteler uzunluğun bir mekanı tuş olmalı. Şunu yapsalım. İşleyen de bulsa telefon numarayı daftarı yazalımız ve isim familiyayı yazalımız. Şunu alayım. Yazma işte, bu yeçim yakarak baka verildi. Baka ulaştı, ayıtağımız olsun. Hop, 25'te testimizde 2 baldan 50 bal verildi. Şunu alayım. 5'te yazma testimizde 10 baldan 50 bal verildi. İki arasını koşadığım bu sayılar 100 bal soplanadı. Matematikani 5 ta yozmasini o'sha misolda qanday chiqarib kelgansizlar, o'shanga qarab baho beriladi. Tushunyapsizmi? Ya'ni o'zining kriteriyalari bordi uni. Uni alohida tushuntiramiz hali yana. Xo'p, matematika fizika xuddi shunday tartibda ketadi. Ingliz tilida sal o'zgarish bor, ingliz tilida. Ingliz tilini oladigan bo'lsanglar, ingliz tilida ham 25 ta testimiz bor. 2 baldan 50 bal beramiz, ishlayverasizlar o'ziga va orqasida ingliz tilida SC degan narsa bor. Ya'ni insho Doğru mu? İnşa'nı yazış üçünün 5 tam oz vergenmiz. Doğru mu? 5 tam mı? Göre yapsın. 5 tam oz verilgen, 5 elası giyenmez. Ular içiden tanla olup bittesi yazamız. Özümüzde fikrimiz, dünya karışımızdan kip bittesi yazamız. Şunlarlayım. Ve öşende SC'miz 50 balli sistemi de bakalanadı ve şuna kara bal koyuladı ki. Şunlarlayım. Ondaki sözler sonu kısabı kalınadı. Gramatik hatolar hisobga olinadi, ma'nosi hisobga olinadi, o'shinga qarab baho qo'yiladi. Bu yerda hamma narsa hisobga olingan, tushunarlimi? Minimum necha so'z bo'lishi kerak? So'z 500 tadan ko'p bo'lishi kerak inshoda. 500 tadan ko'p bo'lishi kerak. Xo'p, savollar, kamchiliklar bormi? Savollaring bormi bizga? Savollar bormi? Javoblarimiz, xudo xohlasa, oldimizda yaxshi bayram kelyapti, hayit bayrami bor, xudo xohlasa. Turkun 5 gün, keyin haftanın gidiyete seyşembe, çarşamba basket çıkardı olası. Uzağı bilen. Tabii. SCN defter verdik o. İngiliz diliçiler, defter verdik. İsim familya, telefon numar. İçi de, aytaylik, men Özbekistan'ı yakışık öğrenmen mavzusu da, ketti SC. Şunu alayım. İngiliz dilde, İngiliz dilde kan diye yazılırsa, bu düşünüyor yazılırız. Hop. Yok, İngiliz dilde özünü yönelişti yazılır. Ne? İngiliz dilde bor etkenler bu sefer, yazgen bu sefer, İslam'ı kardeştirmeyle mi dedim ama IELTS de Türk'te kriteriyası da var öyle, senin writing'daki de oylamayla leken. İsteği başka narsa, o başka narsa. Şunu yapsalar? Farkı gibi orası lan bunu? İsteği başka narsa. O... Lise... Şunlarım, İsteği başka narsa. İsteği bu, yani ona tıllı okşu bir keliş olaylık, karayla. İsteğine, Uzbek dilinde kanakı yazsak, kuduşuna yazalımız. Şunlarım mı? Sizler hazır... Da, reca bilen albette. Reca bilen kete adı. Şunlarım? Reje bo'ladi, bodikva, conclusion, oxirida i main bo'ladi, introduction, main body, conclusion. Ya bitte bati yeter. Bati de bitte bu lan. Bu da çok sevgili edilmez. Doğru mu? Madem? Şimdi yani bitte bati yeter. Doğru mu? Ne kadar oldu? Ne madem?
Qarang, hozir aytdim, test bor-ku, testni o'zga ishlaysiz. Testda o'ziga. Da, da, xuddi shunday. Testni o'sha manba savol kitobini o'ziga belgilaysiz. Esseni shu daftarga yozib qo'ying. Ketishda buni ham olib ketamiz-da. Test bundan tekshiriladi, esse bundan tekshiriladi. Beramiz, beramiz. Yo'q, yo'q. Matematika ishlayotganlar hozir aytdim, daftarga teginmaysizlar, cho'rnak beramiz hozir yana. Tushundingmi? Bitdi. Bizningga ham shunday berishadi. Ey, ustiga yozib qo'yasiz, daftaringiz ustiga qaysi maktab, familiyangiz adashib ketmasligi uchun. Yana qanaqa savollar bor? Hammaga tushunarli bo'lsa, omad. Matematikaga. Matematik midiz? Soru almasın bir doğru soru az. Hürmetli hürmetli okuç. Matematik bu için. Misal mesela yordu bir şeyle gerekli matematik. Qayerdan ketib chiqqani, formulasi, hammasi yozib chiqdi. Yozmaysizlar, eshitasiz. Shularni ham matematik deb. Degan ham bor. Shunchaki formulani yozib, javob yozib qo'ysizlar. Qayerdan ketib chiqqaniga javob bo'ladi. Shunaqa. Bizdan ikkiga chiqish kerak ekan, to'g'ri? Mash daftar to'ldirib bersiz bo'ladimi? Yo'q. Xohlasang to'ldirib bergin, xo'p? Aniq sinf qilib ochib yozib bersang bo'ldi. U daftar Xo'p, bo'ldi, ortiqcha gap so'zlar bo'lmaydi. Boshlaymiz. 10:10 da boshlandi, 12:10 da yig'ib olamiz.
seviyedeki okutucular yani kelimeki okutucularla az gene sorulmamız. Selamun aleyküm. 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 Selamun matematika, fizikadan bugun olimpiadada qatnashdi. Olimpiada haqida taassurotlaringiz? Nima desiz? Birinchi bosqich qanaqa bo'ldi, ikkinchi bosqich? Olimpiadada birinchi bosqich maktabda bo'ldi. Taassurotlarim juda yaxshi. O'quvchilarimiz yuqori ball olishdi. O'zlarini haqqoniy o'sha o'zlarining bilimlari bilan ballarini olishdi shu. Olimpiada haqqoniy tarzda o'tyapti. Haqqoniy tarzda o'tilyapti. Tashkilotchilarga fikrlaringiz? Tashkilotchilarga juda ham katta minnatdorchiligimni bildirmoqchiman chunki hamma narsa bo'pti. Haqqoniy nima dedi? Haqqoniy o'tilyapti olimpiadada. Nima? Mana ertalab o'quvchilarimizni olib keldik. Orada masofa saqlangan holda, karantin qoidalariga nima dedi? Saqlangan holda juda ham yaxshi o'tilyapti. Shu kabi olimpiadalar tez-tez o'tkazib turish kerak deb o'ylaysizmi? O'ylayman. Chunki nima dedi? Testimizni juda ham ko'p o'quvchilarimizga o'tkazib turishimiz kerak ekan. Men shu qarorga keldim. Yaxshi, rahmat so'r. O'quvchilarga omad tilaymiz. Rahmat. Rahmat. Rahmat sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ismingiz, o'zingizni tanishtirsangiz. Olmazor tuman xalq ta'limi bo'limi ta'lim muassasalari faoliyatini tashkil etish shubasi metodistiman. Hakim va Shohida Abduvahobovna. Demak, olimpiada tashkilotchilaridan birisiz. Bu olimpiada tashkillashtirishning maqsadi nima o'zi? Maqsad o'quvchi yoshlarni kelajakda o'zlarini aniq bir yo'llarini topa olish, ularga motivatsiya berish hamda 11 sinf bitiruvchi yoshlarimizni aniq bir yo'nalishda mana bizni Turin Politexnik Universiteti, ya'ni Olmazor tuman hokimining tashabbuslari bilan Turin Politexnik Universiteti hamda Registon o'quv markazi bilan Olmazor tuman xalq ta'limi bo'limi hamkorlikda yangi loyihani boshladik. Yangi loyihani bu loyiha 13 ta tumanimizdan ichida 12 ta tumanimizdan ichida birinchi bo'lib biz boshlab berganimiz. Buni afzalliklari shundan iboratki, bitiruvchi o'quvchilarimizni mana ikkita bosqichda o'tkazilyapti olimpiadamiz. Birinchi bosqich maktabda, saralash bosqichi, ikkinchisi Turin Politexnik Universitetini o'zida o'tkazilyapti. Mana matematika, fizika hamda ingliz tili fanlari yo'nalishlari bo'yicha. Saralash bosqichida hozir 52 nafar o'qituvchi o'quvchilarimiz ishtirok etayotgan bo'lishsa, bulardan 3 nafari tanlab olinadi va imtiyozli imtiyozli anaqada Turin Politexnika universitetiga yo'llanma olishadi. Ya'ni imtihonsiz sertifikat beriladi, qabul qilinadi ular universitetga to'g'ridan-to'g'ri. Qolgan o'quvchilarimizni ham hokimimizni o'zlarini tayyorlab qo'ygan sovg'alar bor. Shu bilan taqdirlanadi. Bu hammasi taqdimot marosimida o'tkaziladi. Mana hozir tugatib oldik. Mana ikkinchi bosqichimizni endi saralab olinadi. 3 ta eng yuqori ball to'plagan ishtirokchilar va taqdimot marosimida hammasini xudo xolisi yig'ib turib, chiroyli qilib tashkillashtirganimizni taqdirlab jo'natamiz. Yaxshi, zo'r. Bunaqa tashabbuslar ko'proq bo'lishini xohlardik. Shu kabi olimpiadalarda qatnash istagan yoshlarga tavsiyalaringiz, ular hozirdan nimalar qilishsin? Aytotsangiz. Tavsiyalarim shundan iboratki, mana har bir o'quvchi yosh o'zini yo'nalishini boshlang'ich, ya'ni 5-chi sinfdan boshlab tayyorlab borish kerak. Qaysi sohani egallamoqchi, qaysi yo'nalish bo'yicha ketmoqchi, o'sha bo'yicha tayyorlanib yurish kerak. Masalan, aniq fanlarni tanlaydimi, gumanitar fanlarni tanlaydimi, yoki biron bir hamma ham endi oliy ma'lumotli bo'lib keta olmaydi. Kasb hunar yoqtirgan o'quvchi yoshlarimiz ham bor. Ular ham o'zini yosh mana shu kichkinalik 5-chi sinf davridan boshlab tayyorlab borish kerak. Ya'ni kasb hunarga yo'naltirib. Yaxshi, rahmat. Shu kabi olimpiadani o'tkazayotganingiz uchun sizga rahmat aytamiz. Registon o'quv markaziga ham va Turin Politexnika institutiga ham. Rahmat fikringiz uchun. Rahmat. Sog' bo'ling.
Assalomu alaykum. Mening ismim Alisher Lapasov, Registon o'quv markazi Chilonzor filiali direktori bo'laman. Xo'p, bugun biz Olmazor tumanidamiz. Olmazor tumanida Olmazor tuman hokim olimpiadasi tashkil qilingan. O'shani ikkinchi bosqichi, final bosqichiga tashrif buyurdik. Xo'p, Olmazor tuman hokim olimpiadasi bu nima? Bu Olmazor tuman hokim olimpiadasida Olmazor tumanidagi 33 ta maktab qatnashdi va unda 2000 ortiq o'quvchilarimiz qatnashdi. Birinchi bosqichidan g'olib bo'lgan o'quvchilarimiz ikkinchi bosqichga to'g'ri o'tdi. Endi ikkinchi bosqichimiz xudo xolasa bugun o'tkazilyapti. Olimpiada matematika, fizika, ingliz tili fanlaridan olib borilyapti. Bu olimpiada Olmazor tuman hokimligi, Olmazor tuman xalq ta'lim bo'limi va Registon o'quv markazi hamkorligida amalga oshirilyapti. Ko'zlangan maqsad yoshlarimizni, hozir yoshlarimizga bo'lgan ta'limni yana ham chuqurlashtirish va har bir yoshlarimizga imkoniyatni boricha yo'lini yorug' qilishga yordam qilish. Olimpiadada g'olib chiqqan o'quvchilarimizga nima taqdim etiladi degan qiziq savollar ham berildi olimpiada jarayonida. Olmazor tuman hokim olimpiadasida faxrli 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rindagan o'quvchilarimiz Olmazor tumanida joylashgan Turin Politexnika universitetiga to'g'ridan-to'g'ri o'qishga kirish imkoniyatini beryapmiz va bu imkoniyatdan hozir yoshlarimiz Olmazor tumanida bitiruvchilar imkoniyatni boricha bor bilimlarini ishga solib harakat qilmoqdalar. Olimpiadaning 2-chi bosqichi xudo xolasi bugun o'tkazildi va 4 kun davomida tekshirish jarayonlari amalga oshiriladi. 4 kundan keyin xudo xolasi natijalarimiz e'lon qilinadi. Natijalarimiz Registon LC Telegram kanallarida va Registon LC YouTube kanallarida ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu olimpiadani tashkil qilganimizdan keyin juda ham ko'p o'rinli savollar berildi. Yana bo'ladimi, qachon bo'ladi? Xudo xohlasa rejalashtirilgan hokimlik va xalq ta'lim bo'limi bilan gaplashilgan olimpiada xudo xolasa davomli, ya'ni har yil o'tkazishga kelishib olingan. Xudo xolasa har yil amalga oshiriladi. Hurmatli o'quvchilar, ta'lim yaxshi narsa, ko'p kitob o'qish kerak, ko'p harakat qilish kerak. Ilm olgan inson hech qachon hayotda kam bo'lmaydi. Mana shu tengdoshlarimiz, o'quvchilarimiz ko'rib xursand bo'ldik juda ham. 70 nafar chaqirgandik aslida. Undan ham ko'proq o'quvchilarimiz tashrif buyurdi, qiziqib olimpiadamiz yaxshi o'tdi. O'quvchilarga omad, kelgusi ishlarga rivoj tilaymiz. Hammaga rahmat e'tibor uchun.